Alaykum, assalomu alaykum. Saroy Optim kanalining ashaddiy obunachilari, bizni qo'llab-quvvatlab, layklarda, kommentariyalar tana yozib berib turgan shu aka-ukalarimiz, aka-ukalar, mana sizlar so'radilaring, biz shu katta qo'yib berma, shu Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, shu Optimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'idamiz. Bugungi hafta kun число lar yoritib o'tib ketamiz. 2026-yil 18 may hafta kunimizga dushanba kunida mana shu Optimchilar qishlog'i, shu Optimchi akamiz Husn akamizni qo'yib bermasga kelganmiz. Aka, zuyimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun o'ta katta partiya kelgan, Boburjon. Xolos, aka. Ilindim. Juda ham katta partiya. 600 bosh qo'zi qo'chqorimiz sog'liqlarimizdan kelgan. Biz birinchi partiyamizga yiriklardan, zo'rlardan 70 bosh sog'liq qo'zini qo'yib qo'ygan. Sovliq qo'zi, aka, sovliq rosa ko'p so'rashadi obunachilarimiz. So'rashyapti. Kechasi kunduzi izlanib, obunachilarga to'yapmiz, qidiryapmiz. Gapi aka, otangizga rahmat. Ammo aka, zo'ri kelib qoldi, do'ldirda qo'ymaymiz. Bizni obunachilarimiz aka Biz ko'tarmaydi. optimchimiz, unda biz yarashmay qoladi, Boburjon. Bo'ldi Optim aka. qo'yib beramiz. Chiroyli qilib yoritib berasiz aka. Qo'ydi bori sultonlaridan kelibdi, ojizalaridan kelibdi. Soni nechta dedingiz aka, Husn aka bularda? 70 bosh. 70 bosh aka. 70 bosh. Xohlasa obunachilar xudorlardan, barakalaridan kelibdi mana, oy vo kastaklari. Aka, bular oyliklari ham yirikroq shekilli. 6-7 oylikka beramiz. 6-7 oy. 6-7 oylikka beramiz, ishqiboziga beramiz. Mana qo'ydi bor, xotirjam 8 yil, 10 yil qo'y qilib boqib, zo'r nasl olishadi. Obunachilar Qora toza nasl bor. Сразу kuzda ham kutmaysizlar, avgustda ham kutmaysizlar. Сразу qo'chqor qo'shadiganlardan kelibdi. Akamizga xudo xohlasa videoni o'tkazmay, mana bunaqa сортовой udor narsani olaman degan obunachilar tarqatib, maksimal darajada kanalga obuna bo'lib turinglar. Chiroyli qilib yoritib beramiz akamizni o'zlaridan. Aka, bularni yoshliklarni aytdingiz, soni nechta dedingiz? 70 bosh. 70 bosh. Voy voy, jonivordik. Bir Xotirjam qo'chqor qo'shib. Aka, bunga сразу qo'chqor qo'shishar ekan aka. Yuzlarini, tiniqlari. Quloqlarini qara. Obunachilar haqiqiy bosib yuboradigan joyga keldi-yu mana. Shunday akamni o'zlaridan. O'sha va'da qilingan qo'yimiz kelibdi aka. Va'da qilingan partiyalar yetib keldi. Aka, lekin bularda balanddan kelmaysiz, zo'ri kelib qolibdi. Aytdim-ku, obunachilarimiz aka, yangi qo'yib bermangiz ham yangi aka, yangi ish boshladik aka. Obunachilar uchun ishlaylik. Chiroyli qilib ma'lumotini berib ketaylik. 6-7 oylik qo'zi, obunachilar videoda qanaqa ko'rinyapti, qanaqa yo'q. Bo'ylari 75 плюс минус da. 80 lik qo'zim ham bor, 74-73 sm chiqadigan qo'zim ham bor. Bu hammasi besh qo'l barobar emas, lekin men sizlarga оптом narxida eng kichkinasini narxida qo'yib beraman. Xohlasa videoni kuzatib turinglar obunachilar. Shu yengil qo'yib beraman deb akamiz, lekin katta gapiryapsiz aka. Ammo gap naqasidan chiqsangiz bo'ldi aka. Endi yaxshi narsa arzon bo'lmaydi, arzon narsa yaxshi bo'lmaydi deydi-yu. Buni hammasini Yaxshi narsani siz arzon qo'yib bering. Bo'ldi obunachilar. Arzon qilib qo'yib beraman. Aka, qo'ydi ko'rdik. Yana bir batafsil yana bir ko'rsatamiz. Aka, narnavozini ayting. Narnavozi bilan bunday qizdiring obunachilarni aka. Narxi arzon bo'ladi deymi? Qo'lda bering aka. 5,5 65 52 yo'q, 48 yo'q. Hammasini bir joyga olganda 4 million 600 ming so'm. Bor baraka. 4 million 600 ming so'mdan. Ko'ryapsiz-da. Baland qo'yib yuborishyapti. 4 million 800 ming, 5 million. Hammani ham olgan narxi bor-da. Olgan narximizga qarab narx qo'yib beramiz. Buni hammasini bir joyga olganda 4 million Haqiqiy 600 ming aka, so'mga yengil. Akalar, haqiqiy оптом joyidamiz. 4 million 600 ming so'mdan. Lekin yengil joyi. 5 ta to'rttalab, 5 ta to'rttalab haydasam o'zim bilaman qanaqa narx qo'yishni. Bu qo'z katta partiya kelgan, menga sotish kerak bu. Xohlasa mana qo'zlar bir e'tibor bering. Obunachilar buni qo'zlar 500 dollar, 1000 dollar deb yuborishyapti. Akamiz 4 million 600 ming so'mdan ketadi deyapti. 70 tasini dedingizmi, 65 ta dedingizmi aka? 70 ta. 70 tasini 4 million 600 Hammasi ming sog'liq. so'mdan. Ichida bir donasi ham qo'chqor emas. Hammasi sog'liq. Qo'chqor so'rasa qo'chqor ham qo'shib beraverasiz aka. Qo'shib beraman, o'zimda ham 400 bosh qo'chqorim bor. Zo'ridan qo'shib beradi. Zo'ridan 2 ta, qo'shib 3 ta, 5 beraman. 6 ta qo'shib chorvamni yangilayman degan obunachi aka 4 million 600 ming so'mdan gap yo'q aka. Real narsa. Arzon. Biz ham mana shu savdoni ichida yurganmiz aka. Lekin o'tib bersangiz bor, bir kishi oladi. Buni hammasini bir joyda olgan odamga kamini, xayrini, sunnatini shayda o'tib beraman. Shayda o'tib berasiz. Marcha o'tib 100 berasiz. mingdan kam bo'lsa mana ketdi Ammo 70 tasi. Kanalga obuna bo'lyapti aka. Kanalga obuna bo'lib, sizga otangga rahmat Husniddin deyapti aka. 4 million Kommentariyada iliq fikr 100 ming so'm sizga yarashmaydi aka. Ota onangga rahmat deb kanalga obuna bo'lib qo'ygan, obuna bo'lib laykni bosdim deb menga shunday aloqaga chiqishsin. Buni hammasini bir joyda olish 4 million 400 ming. 4 million 400 ming so'mdan. Videodagilar obunachilar eshitsa bo'ldi, hech kim eshitmaydi. Real. Arzon bo'ldim. Fake mekmi aka? Yo'q. U dadam so'kar ekan, buni Bizda hisobi fake chiqmas yo'q. ekan degan gap so'z O'zimizdan bo'lmaydi. chiqqan javob beramiz. Gap yo'q aka. Otangizga rahmat. Obunachilar nomidan aka. Otangizga rahmat. Xudo Xohlasa qo'zilarni bir e'tibor beringlar. Obunachilar, 4 million 600 ming so'mdan haqiqiy 4 million 400 ming so'm dedingiz, 4 million 400 ming babujon. 4 million 400 ming so'mdan. Hech kim eshitmasin desam, siz ham eshitmay qolibsiz. Xudo xohlasa bosib beradigan joyi, obunachilar. Aka, Xudo xohlasa 70 tangni bir joyga olaman, 4 million 400 ming so'mdan xayri sunnat bonus sonuslar qilib berasiz, aka. O'zi bonusi ham, sonusi ham ichida bo'lyapti. 4 million 400 ming so'mdan 70 tangni bir joyga tortdim deganga. Shundayda, aka. Доставка si 12 ta viloyatga, 7 ishchisiga bir hafta garantiya. 70 ta qo'ydi bir joyga olish emas emasda, aka, 70 ta. Lekin xayri sunnati bo'lsa, aka, o'zi baraka bu qo'y. Telefon qilishsin, qolganini o'zlariga o'tib beraman. Bor barakalla, o'zingizda oldim, obunachilar. Sizlar uchun mana olinglar 4 million 400 ming so'mdan real narsa. Tanlab olishga ham, aka, 4 million 400 ming so'mdan real arzon joy, aka, lekin tanlab olishga 5 million 52 bo'lib ketmaydimi? Yo'q, bo'lib ketmaydi. 100 ming, 200 ming haqa-baqa. Xolos. Kelishamiz. Bo'ldi, aka. Keyingi partiyalarda chiroyli qilib yoritib berishda davom etamiz. Bundan keyin Obunachilar, qo'shnilardan. zerikmasdan kanalimizga obuna bo'lib, umuman esdan chiqmasin obuna bo'lish. Kuzatib turinglar. Bosib tursin. Mana bunaqa сортовой narsalar hali oldinda. Mana ikkinchi partiyamizga shu novotlaridan, сортовой laridan, diğerlaridan mana, aka, soni nechta? 25 bosh. 25 bosh, ha, aka. Hammasi qo'chqor. Sultonlarida. Obunachilar, buni ko'ring, sortini. Bitta ikkitalar 1000 dollar bo'lib ketyapti-yu. Yuzlarini ko'ring. Tozalarini ko'ring. Aka, xudo xohlasa Sifati ham, sorti ham a'lo darajada. Sifati zo'r ekan. Sifatiga, aka, gap yo'q ekan. Bittadan shunday anaqa layk, aka, sifatiga. Xudo xohlasa, aka, narxini ham o'sha sifatni qo'yib bersangiz bo'ldi, aka. Narxi qulay bo'ladi, arzon bo'ladi. Arzon qo'yib berasiz. Aka, bular soni nechta dedingiz, aka? 25 bosh. 25 bosh. Uzun Obunachilar, soni ko'p, Boburjon, 400 bosh qo'zi qo'chqorimiz bor. Uzun soni ko'p. Bu Saroy Mana Optim aka. kanalida faqat arzon, sifatli сортовой narsalar chiqadi. U haligi jaydari bir unda ketdi, bunda ketdi qo'y qo'ymaymiz, aka. Bizda sifat Qo'y zo'rlar. fermada ham bunaqa narsa chiqmaydi, aka. Xudo xohlasa yaxshi narsa chiqadi. Marjonlardan, sultonlardan chiqadi. Mekinchika qo'zi yo'q bizda. Bo'ldi, aka, lekin chiroyli narxda qo'yib berasiz. Obunachilar, hammasi o'sha seleksioner akalarimizga ham tavsiya qilaveramiz. Obunachilar, qisqa qilib aytganda, bor qo'ydi g'ubori yo'q ekan. Tangida g'ubori yo'q narsalar 100 kilo ekan. ustiga chiqarib boqaman, 150 kilo qilib boqaman, uzoqroq boqaman, 200 kilo qilib vystavkaga tayyorlayman deganlarga mana. Toza Arashan Edilboyda qo'zi qo'chqorlar. Gap yo'q, aka, qo'yni zo'rini ham kelyapsiz, aka. Otangizga rahmat, aka. Obunachilar uchun-da, obunachilar ham, aka, поддержка qiladi, aka. Qo'ldan kelganicha biz obunachilar ham qarab turadigan haligi emasda, aka. Xudo xohlasa insabsar, aka. Yengil qo'yib bering. Siz ham, aka, haligi qiliq demayman, aka. Ziyonga kirib keting demayman. Yengil qo'ying. Yengil ish qilaylik, aka. Uzun soni ko'pda, Boburjon, Uzun son. 600 bosh, 600 bosh kelgan qo'zilar. Aka, akalar, qo'ylarni ko'ringlar. Yiriklardan ham Bularni yanagi videolarga qo'yib berasiz, aka, yoritib berasiz, batafsil. Evet, aloqa chiqib, bash birinchi partiyangda yotgan katta qo'ylar yotibdi. Shular narxi nechi pul desa, batafsil ma'lumotini beraveramiz. Obunachilar, 30 ta 35 ta sig'adan qo'rada 50 ta 60 talar qo'ylar yotibdi. Mana bu qo'y Qur'on ko'rsating, Boburjon. Mana. 70 bosh. 70 bosh sultonlardan. Bo'zaklarimiz hammasidan bor. Ey, obunachilar, kelinglar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu Saroy qishlog'ida, aka, ish bitadi, ha, Saroy qishlog'ida. Qo'zini sortini ko'ring. Kastaklariga ham, Yaltirashini qarang, jonivarda. Quloqlarini ko'ring. Qulog'i ham, aka, 20 borib qoladi-yo. Mashinalar chiqarishyapti. Aka, menga qarang, bitta gap aytaymi? Qo'yingiz zo'r ekan. Haqiqatdan tan berish kerak-da, aka. Mana o'zim ham savdoni ichida yurganman, ko'rganman. Gap yo'q. Qo'y, narxi bilan maqtaning, qo'lni bering, aka, Boburjon. obunachilarimizga, aka. Qo'zini aybidan emas. Qo'zini gardek g'ubori yo'q. Bu narsaga endi unda ketdi, bunda ketdi, dollarda deyish kerak yo'q. Yaxshi narsaga pul tushsin. Arzon og'amman, arzon sotaman. Bo'ldi, aka. Narxini ayting. Yengil yengil aylanib qolsa bo'ldi. Narxini uzun cho'zmaymiz, kinoni qo'yish kerak yo'q. Bu narsa hammasini bir joyda olishsa 4 million 200 ming so'mdan. Bor baraka. 4 million 200 ming so'mdan, aka, realniy, aka. Men Dollarda emas. 2 marta, 3 marta qaytarmaysiz. Narx aytyaptingiz, aytib qo'yyapman, ha. 200 ming so'mdan labzga javob. Bo'ldi, obunachilar, 4 million 200 ming so'mdan. U 4,5 5 million yo'q. 4 million 200 ming so'mdan. Xohlasa so'mda qo'yishyapti, akalar. Aka, qo'y. Jonivar. Yuzlarini qarang. O'zini yo'lini yoritadiganlardan, aka, mana. Mana sultonlardan, aka. Aka, 4 million 200 ming so'mdan, 4 million 200 ming so'mdan, aka, 25 tangdan 25 ta qo'yni olish ham oson emas. O'tadigan joy biz tez tez ayting, keyingi partiyalarimiz ham videonim cho'zilib Kamini ketmasin, qilib aka. beraman. 100 ming so'mdan kamini qilib bersam bo'ladimi? 100 ming so'm yarashmaydi aka. Bitta gapiraman, bitta gapiraman aka. Obunachilar uchun-da aka, bizning endi kanalimiz bilasiz, siz Saroy Optim. Saroyda qo'yarsan aka. Bunday qilamiz. Arzon bo'lyapti, Boburjon. 4 million so'mdan berasiz. 4 million so'mdan. Kanalga obuna bo'lib, like bosar, otangga rahmat deb qo'yadi. Kanalga obuna bo'lib, kommentariyaga otangga rahmat deb tursa bor, like bosib gumbillatdim deb shunday aloqa chiqsa o'zlariga 4 million. Mayli, 4 milliondan. 4 milliondan ko'rdingiz, tili bilan dili bir insonni baribir tili sotib qo'yaveradi deydi-yu. Akalar, haqiqiy bosib beradigan joyi 4 million so'mdan mana olgan odam maza qilib boqadi, zo'r baraka topadi. Sovti ham a'lo. Xudo xohlasa aka, bunday qilgan bitta va'dani videoni boshida aytib o'tdingizda, endi obunachilarga ham batafsil aytib o'tib ketay. Aka, 3 millionni pastida ham uka qo'y chiqarib beraman. Syomka qilaylik degan desam, Lavz lavz 3 millionni pastida Gap yo'q aka. Qo'zi qo'chqor qo'yib beraman. Bor baraka. Endi 3-partiyalarni o'tamiz. Obunachilar zerikmay kuzatib turaverasizlar. Keyingi partiyalarimizga obunachilar 4 donayu, lekin sorti zo'r, maza qilib pulim azroq edi uka. Pulim yengilroq edi. Ammo yaxshi narsa boqqim kelyapti degan obunachiga 4 donayu, lekin sort sifati zo'r ekan. Aka, Quloqlarini ham ko'ring, quloqlarini uzunligini. Quloqlari ham, dumbalarini ham ko'ring, obunachilar. Xolos bu qo'y fermada hech qachon bunday xira narsa chiqmaydi aka. Qo'pol qilib Bizda unaqa aytganda. xira narsa bo'lmaydi. O'zim Aka. ham chertib chertib olaman-da qo'zini. Yaxshi narsaga pul tikar ekansiz. Qo'zinchidan 400 300 ta qo'zi olib kelaman. Gap yo'q. Men ham shu narsani talabdoriman. Obunachilar ham aka, soni ko'p emas ekan. 4 dona ekan, ha. Dumbalari ham, разрез, hamma taraflari ham o'ziga yarasha ekan. Aka, bunday qilamiz, ko'p cho'zmaymiz. Mana shu va'da qilingan qo'y shu shekilli aka, adashmasam. Topib oldingiz a? Qo'lni bering aka. Nechi puldan Video dedingiz? boshida aytdim, labz qildim. 3 million pastida qo'yib beraman deb, a? 3 million. 3 milliondan 1000 so'm bo'lsa ham past bo'ladi. Mana narsani olsa 2 million 800 ming so'm. Bor baraka, 2 million. O'zimga ham bermaydi. 2 million 800 ming so'mdan, ha, real. 500 ta 600 ta qo'yib kelaman, va to'rt donasini duo qilishlayapti. Aka, olishmasa ham duo qilishadi bu qo'yni Pensioner sizga. Otaxon, pensioner onaxonlarimiz duo qilib qo'yishadi. Xudo xohlasa aka, olishmasa ham duo qilishadi bu qo'yda aka, ammo bosib beradigan joyi 2 million 800 ming so'mdan real arzon. Obunachilar, Bunaqa narsa qo'zi yo'q hozir. Narsa haqiqiy qo'zi yo'q aka. 2 million Bunaqa 800 ming qo'zi so'm yo'q. otangizga beraman. Lekin kanalga obuna bo'lishadi aka. Real. Kanalga obuna bo'lib, like bosib aloqa chiqsin, ammo shashilib qolishsin. Shashilib qolsin. Shashilib qolsin. Obunachilar, xudo Yaqinlar xohlasa tarqatsin. keyingi syomkalarda ko'rishguncha hammalaring jonlaring sog' bo'lsin.